Jaholat botqog'idan qutqarilib, yurtimizga olib kelinganlar Toshkent viloyatining eng so'lim go'shalaridan birida maxsus tashkil etilgan sog'lomlashtirish reabilitatsiya markaziga joylashtirilib, ularga 2 hafta mobaynida tibbiy yordam va psixosotsial ko'mak berildi. Barcha davlat va jamoat tashkilotlari tomonidan xunrezliklar ro'y bergan yurtlarda qo'rquv, dahshat iskanjasida yashagan avtodahollarga, ularning soch rangi har xil, didasi erta qotgan bolalarga xalqimizga xos oqibat, mehr-muruvvat ko'rsatildi. Mazkur sog'lomlashtirish reabilitatsiya markazida 11 kun davomida 2 mobil bog'cha va maktab faoliyat olib bordi. Shu kunlar ichida tajribali mutaxassislar tomonidan tikanni bilib bosib, jabrini tortgan har bir qaytarilganning psixologik portreti yaratildi. Ularni jamiyatga integratsiya qilishning dasturlari ishlab chiqildi. Tabiat gultoji degan muqaddas nomga dog' tushirganlarning jabrini bolalari ko'rishgani yuraklarni larzaga keltiradi. 2013-yilning mayida 32 yoshli go'zal Salmatova degan ayol makkorlarning makriga ilinib, turmush o'rtog'ini, jigarlarini aldab, Halima, Habiba, Fatima ismli 3 qizi, o'g'li Salohiddinni olib, uzoq yurtlarga quyruq izlab ketgan. O'shanda kenjasi Salohiddin 3 yoshda bo'lgan. Uzoq yurtda onasidan, opalaridan ayrilgan Salohiddin bitta o'zi yurtga qaytarildi. Odamovi bo'lib qolgan Salohiddin oradan 7 yil o'tib, farzandlar dog'ida yurak bag'ri kuygan otasi bilan topishdi. Xursandchilikniki bu. Mingdan bir rahmat hammaga. Prezidentimizga avvalambor katta rahmat. Shu narsaga bosh-qosh bo'lib, bu narsa o'zi emas, olib kelishligi. Shu narsaga bir harakat qilib, shu narsani olib kelib berganlarga katta rahmat aytaman. Mana shu farzandim bag'rimga olib kelib berishganiga. Qirg'in barotlarda otasidan ayrilgan 14 yoshli Amina Madrahimova ham 9 yillik ayriliqdan so'ng oq sut bergan onasi bilan uchrashdi. Hatto Salohiddinga havas qilib turgan tengdosh, taqdirdoshlarini ko'rib yuragingiz eziladi. Bag'ri kenglikning eng oliy namunasi sifatida 48 nafar ayolga O'zbekiston Respublikasining fuqarolik pasporti topshirildi. Ularning bolalarga tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomalar rasmiylashtirilib berildi. Jangohlarda tug'ilgan bolalar vatan, tinchlik haqida birinchi marta she'rlar aytishdi. 2 farzandim bor edi. Mana 1 farzandim bilan qaytib, nevaralarim bilan qaytib keldim. 2 farzandim vafot etdi. Bugun mana yangi pasport oldik. Sovg'alar berishdi. Oldingi pasportni menga yo'qqa olishib, yo'q qilib yuborishib, nima qilishganini bilmayman. Prezidentimizga rahmat, shunchalik bizga o'ylab, hamkorlik qilganlari uchun. Bunaqa kutib olishlarini, bunaqa muomalada bo'lishlarini, bunaqa munosabatda bo'lishlarini biz kutmagandik. Gul olishni unutib olgandik. Mana bugun gul berdi. Madhiya kuylashni ham unutib olgandik. Mana bugun hammamiz birgalikda O'zbekiston Respublikasining madhiyasini birga xorlida, jorlida kuyladik. Endi mana uyga boramiz, ota-onamizni oldiga, yaqinlarimizni, opa-singillarimizni.
juda sog'inganmiz ular bilan. 3ta farzandimga metrika oldim. Bu Sofiya qizim, Zahro qizim, Muhammad o'g'limga o'zimga pasport berishdi. Avvalambor yurtimiz rahbariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tabiat gultoji degan muqaddas nomga dog' tushurganlarga kechirimlilik, g'amxo'rlik, odamiylik nima ekanligini anglab yetishlari uchun barcha sharoitlar yaratib berilmoqda. Muhtaram yurtboshimiz rahnamonligida mehr degan tadbirimiz birinchi bosqichi yakunlandi. Alohida ta'kidlab etish kerakki, bu UNICEF tomonidan va Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan juda yuqori baholandi. Albatta, bu tadbir davom ettiriladi va bir yil davomida barcha qaytarilgan fuqarolarimizga va ularning bolalariga davlat tomonidan barcha ularni integratsiya qilish, jamiyatga kirib borish, sotsializatsiya qilish bo'yicha tadbirlar davom ettiriladi. Ya'ni ular qaytgandan keyin, ularga qaytgandan keyin ularga avvalambor shu bolalarni parvarish etishda tegishli tibbiy ko'riklar va yordamlar beriladi. Bundan tashqari ularni ishga joylashtirish masalalari bir oy davomida yechiladi. 16 yoshdan yuqori bo'lgan yoshdagi fuqarolarimizga 2 million so'mdan va bolalariga har bir bolasiga 1 million so'mdan moddiy yordam ko'rsatildi. 1-sentyabrgacha maxsus o'quv dasturlar ham tashkil etilgan, ya'ni ular 1-sentyabrda borganda boshqa bolalarni teng ravishda o'qib bilimlarini olishga ega bo'lishadi. 7 yoshgacha bo'lgan bolalar ham barchasi maktabgacha ta'lim muassasalariga joylashtiriladi. Chin yetimlar mehribonlik uylariga joylashtiriladi va ularga barcha tegishli sharoitlar yaratib beriladi. Bugun erta tongdan sog'liklari tiklanib, moddiy yordamlar ko'rsatilgan, tilida shukronalik aytayotganlar tug'ilgan maskanlari sari yo'l olishdi. Mana tug'ilib o'sgan joyimizga qaytyapmiz. Avtobuslar, xizmatlar, poyezdlar, hurmatli prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Bizni qaytadan yana O'zbekiston fuqarosi qilib pasportlarimizni berdi. Hammasiga kattakon rahmat. Sog' bo'lsin. Umrimiz oxirigacha duo qilib qolamiz. Mana endi tug'ilib o'sgan yurtimizga ketyapmiz. Bundan keyin Xudo xolasa yangi hayotga qadam qo'yib, hayotni yangidan boshlab yaxshi niyatlar, yaxshi maqsadlar bilan qaytyapmiz. Hammaga rahmat aytib qolamiz. Ayollar va bolalar sog'lomlashtirish reabilitatsiya markazidan to Toshkent temir yo'l vokzaligacha zamonaviy avtobuslarda olib kelinib, uylariga kuzatib qo'yildi. Mehr dasturi doirasidagi tadbirlar ular yetib borgan manzillarda davom ettiriladi.